Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan bachadon bo'yni saratoni haqida gaplashamiz. Bachadon bo'yni saratonining kelib chiqish omillari turli xil. Bulardan eng asosiysi VPC, ya'ni inson papilloma virusi. Bularning eng xavfli omillari 16-18 shtammlari hisoblanadi. Va yana erta jinsiy hayot boshlash yoki tartibsiz jinsiy hayot olib borish, tamaki chekish kabi omillar keltirib chiqishi mumkin. Asosiy belgilari boshlang'ich stadiyalarida bachadon bo'yni saratonining hech qanday simptomlari kuzatilmaydi. Keyinchalik jinsiy aloqa paytida og'riqlar bo'lishi mumkin, qon kelishi mumkin yoki qorin va bel sohasida kuchli og'riqlar bo'lishi mumkin. Bachadon bo'yni saratonini oldini olish mumkin. Buning uchun har bir ayol yilda bir marta ginekolog ko'rigiga borishi kerak. Qanday tekshiruvlardan o'tish kerak? Avvalo pap test topshirishlari kerak, kolposkopiya topshirishlari kerak hamda VPC ga analiz topshirishlari kerak. Agar ulardan birortasi musbat chiqsa, davo rejasini boshlash zarur. Bachadon bo'yni saratonini oldini olish mumkin agar uni erta aniqlansa yoki rak oldi kasalligini erta davrda aniqlasa, buni oldini olsa bo'ladi. Sizdan yagona talab etiladigan narsa bu o'z vaqtida shifokor ko'rigida bo'lish va siz organizmingizda kechayotgan har bir simptomlarga, ya'ni alomatlarga e'tiborli bo'lish. Agar tanangizda birorta o'zgarish sezsangiz, doktorga, ya'ni shifokorga ko'rinishingiz shart. Ba'ziga bir holatlarda shunday bemorlar keladi, kasalligini o'tkazib olgan. Sababini surishtirsak, bular uyalgan, ginekologga borgani, ularda bir necha oy avval o'sha jinsiy aloqa paytida og'riqlar bo'lgani, qon kelgani to'g'risini aytib o'tadi, lekin doktorga borgani uyalishadi. Bu holatdan uyalmaslik kerak. Qandaydir o'zgarish bo'lyaptimi, albatta ginekolog ko'rigiga borish kerak va o'sha kutilayotgan xavfli saraton kasalligini oldini olish kerak. Kasallik bilan kurashgandan ko'ra uni oldini olgan ma'qul. Odatda ayollar bachadon bo'yni saratonidagi qon kelish bilan har oylik hayz sikli bilan adashtirishadi. Bunda farqki, har oylik menstruatsiya, ya'ni o'sha hayz siklimiz o'z vaqtida keladi, 5-6 kun orqaga yoki oldiga surishi mumkin. Bachadon bo'yni saratonining boshlang'ich stadiyalarida bu qon kelish непрерывно, ya'ni uzluksiz, xohlagan payt, hayz siklidan tashqari payt kelishi ham mumkin. Shunga e'tiborli bo'lasizlar. Agarda sizda bachadon bo'yni saratoni aniqlangan bo'lsa, hech xavotirga tushmang. Dr. Malayev klinikasiga murojaat qiling, biz sizga yordam berishga tayyormiz. Bachadon bo'yni saratonini boshlang'ich stadiyalarida 100% davolash imkoni mavjud.